Birodaringizni yordamida bo'lar ekansiz, Alloh sizga yordam beradi. Qancha birodarlaringiz kasalxonaga borishga imkoniyati yo'q. Ba'zilarda tishi og'riydi, borib davolatgani imkoniyati yo'q. U yaqinlarimidi, qo'shnisimidi? Bunda imkoniyati bor, unga quloqiga eshitiladi, biladi. Mana bu bilingki sizga imtihon. Agar imkoniyatingiz bormi, yordam bering agar qo'lingizdan kelsa. Alloh sizga yordam beradi. Qamalib qoladi ba'zilar. Shuni chiqarishga yordam berish, qanaqa yo'l bilan bo'lsa-da, yoki birov uylanaman deb uylana olmay yuradi, erga tegalmay yuradi qancha ayollar. Imkoniyati yo'q, shularga bir yordam berish. Uy-joylarini ba'zilar to'la olmaydi, ishlab, qiynalib, qarz bo'lib yoki to'lovlarini, ularga yordam berish. Nima bo'lgan taqdirda ham musulmon birodaringizga yordamida bo'ling, Alloh sizga yordamingizda bo'ladi. Uni ortidan qancha bu musulmonni qalbiga xursandchilik kiradi. Bu eng afzal amal. Eng afzal amallardan biri mo'minni qalbiga xursandchilik kirgizish. Yo bir qarzini to'lab berasizmi? Yo bir hojatini o'tab berasizmi? Yo g'am qayg'usini ketkazasizmi? Alloh sizga yordam beryapti, tushunyapsizmi? Mana buni agar tushunsak, juda katta narsa ochilib ketadi oldimizda. Alloh yordam berishini istaymizmi? Kim istamaydi? Hamma aytadi, Alloh menga yordam bersa deb. Amal qiling, mana sizga fursat, mana hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytibdilar. Alloh yordam beradi sizga agar musulmon birodaringizga yordamida bo'lar ekansiz.